Sansan mening sevganim bari gel. Jonimning jononasi bari gel. Bari gel, bari gel, bari gel. Jonimning jononasi bari gel. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulformatsion dasturi. Mikrofon qarshisida semli boshlovchingiz yulduz bo'lmoqchi bo'lgan Usmon. Biz boshladik. Ertalabdan turib olib Telegram yoki Instagramga kirish o'rniga ertalabdan turib multfilm ko'radigan davrlarni rosa sog'indim. Shuna chilaklarim keladi. Davom etamiz. Bolalikdagi eng mashhur yolg'onlarning boshlanishi Domlajon, uy vazifasini bajargandim, daftarim uyda qolib ketibdi degan gap. Maktab davrida menga ustozimning eng ko'p aytadigan gaplari: "Ha, nimasi kulgili ekan? Bizaga ham ayt, biz ham kulaylik." degan gaplari edi. 14 yoshli qizning aytishicha, uning yigiti butun yoshligini sarobga aylantiribdi. Voy bechora qizcha ya. Davom etamiz. Kimga layk bo'lsayapsiz? Men seni Instagramga, TikTokga kirganingga gapiramanmi? Kim bilan gaplashyapsan deb? Otanga tik boqma, odobing saqla. Kun kelib sen ham ota bo'lishing mumkin. Nima chiqdi yangilik sendan? Bitta bemani. Shaharni obod qilamiz deb o'zicha supur ko'tarib olgan, o'zi hech narsa ish qilmaydi. Hokimiyat ishlay ekanmi? Yolg'ondan, mashinni. Mamuni qara. Ey, hammasi yolg'on, oldi qochdi gaplar. Menga qara. Ey. Ana u onanga ayt 1 million pul beradi. 1 millionni olib borib svet-pvet u yoqdan bu yoqdan qarzlarimiz bor. Erta eshigimizni tayini, darvozani tayini chuqur qilib tashlaydi kelaverib. O'chirib qo'ymasin. Borib o'sha pulni 1 million pulni onangni olib borib to'lab kelgin. Bankomatga, bankka to'lab kelaymi? Ha, bor, to'lab kelmasin. Ha. 1 million esingdan chiqmasin. Hozirmi yoki keyinroq borsam ham bo'ladi? Hozir. Ye. Bugungi ishni ertaga qo'yma. Ertangi ishni indinga qo'yma. Indingini kelasi haftaga qo'yma. Ye. Ana endi mana videolarni ko'rsak bo'ladi. O'g'illarda sal noqilaydi. Ay. Otaxon bu rasmlarni internetdagi qizlarga qanday qaraysiz desa, ularni kattalashtirib qarayman degan ekan. Gel o. Ya, gap yok aka. Buna musga, musga boyuktayız. Bana bunu söyle, bana bunu söyle. Ha aka, bana şunu da, bana şunu da. Bu nasıl, bu nasıl? Ha, siz koyuverin aka. Ana, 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 ana şunu tanılayın aka. Zor buladı aka. Wow, ana, ana. Yo, aka, bana şunu da ana. 100 bin som. 100 bin? Oz topsam 100 bin biraz, toplamazsam siz biraz. Bana aka. 100. Mana ana shunda. Bo'ldi, qo'ying bu yoqqa 100 ni. Mana aka. Ko'rdingizlar, 100 qo'ydilar. Ey, maladets. Gavio. Maladets, maladets. Rahmat. Maladets. Mana shuni siz aka. Aniqmi, adashmadingizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Pulni bering. Bularga tikdingiz, ha? Ha, tikdi. Mana shu. Ey, mana aka, tabriklaymiz. Omadim bo'lsa keldi. Yarmi sizniki aka. Mana akaga 200 ming. Yo, gavio lekin. Gavio. Ey, qani qani kelinglar mana. Mana pulni olib qo'ying aka. Ha, bo'ldi. Uyinasanmi ekan, ha? Qani yutinglar qani? Qani qani qaysi birida? Ana shunda. Adashmadingmi? Yo'q. Ey, ko'tarma, ko'tarma. Ko'tarmasdan pulingni ber. Nechi pul? 100 ming bersang 200 ming, 200 mingdan 400 ming so'm. 50 ming beraman. Ey, 50 minglik emas, 100 minglik o'yin bu. 100 ming. Buni tanlamading? Yo'q, mana buni. Ey, ukajonim, tabriklaymiz. To'xtama, 200 ming so'm. Ye. 200 ming so'm. Sen yutding ey. Qani o'zini sinaydiganlar bormi? Ye, hozir 1 million pul bor. Shuni tikamanda 2 million qila olaman. 1 million etib to'laymanmi? 1 million yonga qoladi. Ana, adashmadingmi? Yo'q. Bo'ldi, davom. Shoshmang, chalg'imang. Mana, mana. Gapim aka. Mana 100-200 bo'ldi. Men 1 million o'ynayman. Mana, haqiqiy erkak, abular kaka.
Nima bo'ladi men 1 million tiksam hozir? 1 million tiksang, senga Spark beramiz. Spark? Ha. Tatamlarga bitta Spark ol beragin men. Hali qani, davay. Bor kuchingni sinab. Mana, mana, bo'shashmi? Mana, mana. Ala. 1 million bitta Spark. Qaysi biri edi? Adashmadingmi? Diqqat bilan tanla, diqqat bilan qara, diqqat bilan. O'ylab, o'ylab, o'ylab tanlang, mana. Yaxshilab o'ylab, qaysi birida? O, kelinglar, kelinglar. Diqqat bir joyga to'planinglar. Xotirjamlik. Ana shunda. Dadamlarga Spark ol beraman shunga. Ana shunda. Mana shu. Adashmadingmi? Qaysi biri? Shunda? Diqqat bir joyga jamla. Buni menda turibdi. Ana. Qani? Ukaja olib ko'rdingmi? Qaysi deydi o'zi? Qaysi deydi? Mana shunday. Mana bunday ekan-ku. Mana. Dadamlarga bitta Spark olaman degandim. Endi valid olaman shekilli. Ukam, necha yoshsan? Pulni bering. Ya, ya. Bu o'yin, bu o'yinda unaqa qilmaysan. Bor chob endi. Mana 100 ming yutganda berdimi? Berdimi? Berdimmi? G'irromli kirish kerak emas-da. O'ldira olaman dadam. Ey, o'zing o'ylading. Sen hech kim majburlamadi. Masuncha bo'lmaydi. Qo'ling ol. Bor, chob uyinga. Ertaga ham pul olib kel, xo'pmi? Qani ketdik, o'yinni davom ettiramiz. Boshlang, boshlang aka. Okay. Dadam, men nima deyman men? Qani kim tanlaydi, qani? Mana men tikaman aka, mana bunisiga. Bankka svet bo'lmadimi? Endi men o'ynadim men. Ana reis bu ana. Hap padaringa lanasan. Ey, eshigini taqillatmasdan kirishga uyalmaysanmi? Siz ko'rishga uyalmayapsiz-ku? O'chir ovozingni. Men senga 100 marta aytganman, onang bilan bitta uyda o'tirganimizda eshigi taqillatib kir deganman. Onang nima bo'ladi-ku? A, bo'lishi mumkin mana bu. Qayerdan bilasan? Internetda hali ham o'tiribsizmi? Ey, endi 3 soat bo'ldi. Ye. Ko'p gapirasan, nima qilding? To'lab keldingmi? Hammasi. Hammasini to'ladingmi? Ha? Aniqmi? Ha? Xuddi bir narsa qilib qo'ygan bolachalarga o'xshab o'tiribsan. Bir ishni boshladingmi yo? Shu ko'chaga lotereya o'ynayotgan ekanda? Xo'p. Spark o'ynayotgan ekan lotereyaga. Ha? Men ham sizga bir Spark olib beray deb o'ynading. Ha, yaxshi, yaxshi. Qanchasini o'ynading? Aytdim-ku, hammasini deb. Hammasini o'ynading. Maladi. Qalay? Dada, men joyiga qo'yaman, ishlab-ishlab hammasini. Ha? Ishlab-ishlab. Nima qilasan? Oyoqlaring bilan bordingmi? Ha, o'sha yoqqa. Oyoqni sindiraman men seni. Bolamni urmang. Voy, bolamni urmang. Bechora bolamni urmang. Dadasi ko'rsa xafa bo'ladi. Tushunmadim. Men kim? Siz dadasiz. Nimaga urasiz bolamni? Ey, o'chir ovozingni. O'zi sayt qorsan. Sayt qilatgansan shuni. Pulni yutqizib kelgan 1 million, 1 million gazga deb to'lanadigan pulni hammasini yutqizib keldi. Qara ko'chada signal bo'lyapti. Remenni bering. Remenni bering. Ha, bitkin ayni olgur. Sen hali shunaqa iplosni bilasanmi? Ey, bizani birimiz ikki qilib yisan. Bildi, bildi. Qara ko'chada signal bo'lyapti. Ye. Lachara o'ynaysan? Shoyog'ing bilan bordingmi? Ha? Voy dadasi. Bitta mashina kepti. Qanaqa mashina? Oq Spark. Spark? Ha. Qanaqa mashina qo'ygan deding? Spark! O'rgilib ketyapman. O'zim nimalarni? O'rgilaysan mana. Ha, seni urgan dadangni qo'llari sinsin, dadangni kechir. Mani ur. Mana o'zimni ur, balam. Mani uring dadasi. Sen ham urding, ha? Voy! Voh, voh. Shunaqa murasi dadasi. Voy, voy, voy. Yur. Yur, Spark kepti, yur bolajonim, yur kechir meni, kechir. Otangni kechir. Yur, yur. Ha, bolajonim, ha.
Ha, o'rgilib ketaysan, nan o'rgilib ketay. Qo'ching endi shuncha urib-urib endi. O'rgan qo'llarim sinsin, seni o'rgan qo'llarim sinsin. Qo'llaring sinsin, bolamni o'rgan qo'llaring sinsin. Esing joydami seni? Shu otangning eski butugini kiyib olgansan. Butsiniki olib kelgansan, shuni kiygani kiy. Tuzukroq patinka kiy. Ye. Yur, yur. Ha, o'g'lim. Otangni kechir balam. Otangni kechir. Aytmaysanmi? Ha, ey, yutdim deb. Ye, ye. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? O'rgilaysizlar-da. Xotin. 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 Voy, biz ani ham. Yorug' kunlar bor ekan-ku, xotin. Qara, qara xotin. Aka, biz ana ham poyondoz bo'lib qo'yishdi. Aka, aka. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, aka. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat, aka. Qaniga umrimda majburiy ijro birinchi marta shunaqa pichoqlab tutib olishi. Hech kutmagandim bunaqa. Haydovchiga hurmat bo'lmagan. O'rgilib ketay. O'rgilib ketay. Mo'yka qilinmab, hech qisi yo'q. O'zim tozalayman. Haydovchi, unaqa qilmang. Biz ha bilaman. Aka rahmat. Biz sizlarni bilaman qayerdan kelgansizlar. Men o'rgilib ketasizlar-da. Sog' bo'ling, rahmat. Ey, rahmat. Aka. Ana xotiningiz. Au, xotin kechir. Xotinjon, xursandchilikda qara. Rahmat senga, o'g'lim. Rahmat senga. Aka, siz o'rgilib ketay. Xotin, o'tir, o'tir. Aka, o'tir. Biroq ish bilan keldingizmi? Qani, yo, bismillah. Hey. Aka. Ana endi ko'chada mazza qilib yuramiz, xotin. Romantika qilamiz. Mazza qilib yuramiz. Rezur bo'lyapti. Jinni. Uy, mazza. Uy, mashinasi. Aka, ota-onangizmi? Edilar. Oq qiladilar yo'q. Nima qilsa ham bu bizni pulni bermaydimi bular? Ya, unga qara, shapkalar bilan kelibdi. Ay, dadasi yana. Ey, salomki, yarashadi senga. Hozir jinski buluski hammasi bir xil bo'lib ketgan. Bitta romantika qilaylik, dadasi. Voy, ana. Zo'r bo'ldi. Rahmat, ey. Xo'sh. Rahmat. Aka. Oyog'ing taylarga qo'ysuyaman. Qo'ysuyaman. Pul kerakmas. Qo'ysuyaman. Qo'ysuyaman. Pul kerakmas. Pulni bersanglar bo'ldi. Unday demak, unday demak. Ey. Ey, pulini ham beraman, qo'yamsuyaman, aka. Rahmat. Shumayapsiz. Bo'l bo'linglar. Sizlarda insonlar bor bo'lsin. Ey, gapdi. Ey, ursangiz ham roziman, aka. Moshinani bo'lyapti. Ey, aka. Rahmat. To'xtanglar. Joni sog' bo'lsin. Ey, sizlarni ham. Qancha musallatlaringizni ko'taraman. O'rgilib ketay. Sizlarni ham gapni eshitinglar. Mana eshitdim, sen qayda eshitdi? Jim o'tir. Ey, o'rgilib ketay, xotin. Aka. Gapni eshiting. Menda xotin ikkita bo'ldi endi. Moshinani ikkinchi xotin dedik-ku. Aka, biz majburiy ijrodan keldik. Svetdan qarzlaring bor ekan. O'shani to'lab qo'yinglar. Kelib ketavermaymiz-ku. Dadajon, mayn. Bo'lmasa narsalarni olib chiqib ketamiz. Shunaqa. Voy. Tushunyapsizmi, aka? Qayerdan keldinglar? Majburiy ijrodan keldik. Men o'zim yechdim, dadajon. Bu yoqqa ber. Ber, ber, ber. Bu yoqqa ke. Ber bu yoqqa. O'shani to'lab qo'ydim. Masaladan. Qancha? Boshqa kun kelinglar. Mana. Aka, shuni to'lab yuboringlar. To'xta. Voy, iflos! Daringalar sani. Qara, o'ynaysanmi? Masala to'rsa tomonlar qaradi. Mana. Mana. Mana senga. Yana pulsiz qolib ketdi. Olmadingda. Aka. Moshinani remenini bering. Moshinani remenni ich bering, u bilan uray ta'sir qilmayapti. Siz mana bu aka, men to'lov to'lab qo'yib ketishimiz kerak. Hozir ketinglar, iltimos. Alamni ustasizlar ham yeysizlar hozir. Ketsalaring ketinglar. Tez ketinglar. Ay, iflos. Bugungi kunimiz ham og'ir o'tdi. Madinaxon, eng yengil kun mana shu. Ko'p joydan kalta yeb chiqib ketamiz. Bularda ertaga olamiz. Bu hozir bizlarni ham kaltaklaydi. Sal qo'shdi, qo'sh, chiqing. Ja, yaxshi o'ylamas ekan bular. Sen terbiye vermekansın. Bana sen de yap. Oyna. Siz ham uyingizda divan yoki shkafni surganingizda orqasidan bir tuda narsa chiqqanmi? Ey, qizig'i, birortasi ham kerak emas o'sha narsani. Ayniqsa konfet qog'ozlari. Zo'r bo'lardi. Davom etamiz. Maktab davrida o'qituvchingiz doskaga chiq deganida qo'ng'iroq jiringlab qolsa, rosa mazza qilgansiz-a? Mena,
davom etamiz. Quturgan bitdan, qonxo'r itdan, bevaqt ajaldan, davosi yo'q kasaldan, kutilmaganda ogohlantirmay keladigan tekshiruvchidan, komissiyadan o'zing asra. Marhamat, bizda komissiya. Mumkinmi? Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keluvdik. Keling, keling. Soqiyev otasimisiz? Yo'q, yo'q. Ey o'g'lizam, toza jonga tegdi, boru. Qanaqa bir bemaza bola. Qushinida ko'rganini qiladi deydi. A, unchalik bo'lmaydi-ku, ha? A, tarbiya bersangiz bo'lmaydimi? Bola... Ey, butun maktabni bolalarda shunday tarbiyasiz. Toza jonima tegib ketdi, menga ham oson emas. Direktor bo'lib turib, har kun rayonaga borib gap eshitib kelish. Mani farzandim hali maktab bormaydi lekin. Nima? Maktab kim kelmayaptimi hali? qanaqa ota-ona sizlar? Men tushunmadim sizlarni. Qanaqa ota-ona sizlar, bolalaringiz qayerda yurdi? Kim bilan yuritdi? Xabar olay demaysizlar. Shunchalik mas'uliyatsiz bo'ladimi? Yana gapni kim eshitsin? Rayonadan direktor eshitsin. Men tekshiruvchiman. Tekshirishga keldim shu maktabni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Omonmisiz, tanijonisiz? Barro o'zgarasizlar-da sizlar. Ey, sog' bo'ling. Qani keling, sizni joyingiz bu yer. O'tiring, ey, birgilay sizdan o'zim. Ey, yashang, yashang, xush kelibsiz aka. Sog'lig'ingiz zo'rmi? Charchamayapsizmi? Qani, bitta og'iz shirin qiling. Og'iz shirin qiling bitta. Qarang-da, lekin. Yo, og'iz shirin qiling. Ey, birgilay sizdan, xush kelibsiz, ey. A bu sharoit qilib qo'yardik kelishlaringizni. Kelishlaringizni bilsak. Rahmat. Kutilmaganda keladigan bo'lib qoldi tekshiruvchilar ham, ey. Ishni ko'raylik. Xo'p. Bizani bu yerga kelishimizdan asosiy maqsad sizlarga 2 yil oldin kompyuterlar berilgan ekan. Ha, berilgan 25 ta kompyuter berilgan edi. Menimcha eskirib ham qolgandir ishlatilgandan. Ha, endi ishlatsa bo'ladi, lekin ja eskirgani yo'q. Asrab avaylab ishlatyapmiz, ha. Bolalar ish qilib o'ynayapti. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Direktor, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Bolalar janjal to'palang qilyapti. Nega janjal qiladi? Kompyuter kelganiga 2 yil bo'ldi. Bir ochib ko'raylik. Hozir informatika darsi edi-da. Ha. 2 yil bo'ldi kompyuter kelganiga. Kompyuterni ko'raylik. Sichqoncha nima, monitor nima, sistemal blok nima deyapti. O'zingni bosay dedim, hozir gaplashib kelay dedim. Nima qilamiz? Ha? Bo'ldi, boravering. Hozir men o'zim borib hal qilaman. Hal qilasiz. Ha, ha, ha. Xo'p. O'zim. Bolalar ishlamaydi deyapti-ku. Yo, ishlayapti kompyuter. Bilasizmi, bizni bolalarni kallas kompyuterda. Yo'q, bura. Ha, kallas kompyuter bizni bolalarda shu darajada kuchli. Endi bu kompyuter kallas kompyuter bolalarga kompyuter nima kerak demadik-da biz? Mana ko'chaning nariyog'i do'koncha bor. O'sha yerda dadam bolalarni o'ynatyaptilar. Kompyuter juda qimmat emas lekin. Davlatni narsasi. Ha. Kerakli joylarga maqsadli sarflayapmiz. Ularni o'ziga o'zi o'ynayapti. Maktabda o'ynamaydi-ku. Shunday. Insof ham yo'q ekanlar sizlarda. Yo, bor. Bor. Lekin bitta tarafi bor, bizda xudoga shukr tartib nizom yaxshi. Ha. Bizni bolalarimiz aqlli, tartib nizom, o'qituvchiga nisbatan hurmat, izzat, ustoz shogird an'analari bizda juda zo'r yo'lga qo'yilgan, ha. Yaxshi, undan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Yaxshi bolalarimiz ham ko'p, xudoga shukr, ha. O'rtoq direktor. Ha. 7-chi B sinf o'quvchilari bor-ku. Tarix domli Haydar shunday tepgan, qosh yirtilib ketganda. O'quvchilar o'qituvchini uryapti. Nima degan gap bu? Qara bir hali qilmaysizmi? Janjal. Yana bittasi derazan top tip sindirib. Obbo. 8 a. Qara bir ota-onalar deydi, bir majlis pajlis qilish kerak. O'zingiz qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Kim aybdor? Ma'naviyat o'qituvchisi aybdor. Bo'ldi, boring, hozir hal qilamiz. Men ham o'ylayman. Bizda sport ham rivojlanganda sport. Biz sport rivojlangan, xudoga shukr. Bizda sport yugurishdan, futboldan, boksdan juda kuchli bolalarimiz. Endi birga tirrovka qilaylik degan bo'lsa, qanaqa udar bo'ladi? Uppercut nima degan bo'lsa, shu bitta bo'shab qolgan bo'lsa, tagidan bitta uppercutdan berganda shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Bizda umuman hurmat zat zo'r, xudoga shukr. Yaxshi. Qarang-da, kaltaklatdim o'qituvchilarni butun. Yo'q, unaqa narsa emas. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha. Qarang, bolalar top so'rayapti-da. Faqat yugurtirib, ularni top o'ynata olmayapman-da. Bitta top bo'lsa yordam qilib bering.
O menga qara, u basketbol koptog'i ichiga paxta tiqib berdik o'tgan safar. U yo uni tepsa yorilib ketdi-da. Bitta to'p bering. Paxta yorilmaydi-ku, e. Boring, hal qilamiz. Boring. Bitta yaxshidan qilib bering. Ha. Endi qayoqqa yo'qotdi suncha koptog'larni? Yo, tekshiruvchi bunday gapda bizda taktika shunaqa. Messi ham futbolga shug'ullanishga borganda, birinchi tennis koptokdan boshlar ekan shug'ullanish. To'p bilan yaxshi muomala qilib, kattalashtirib, keyin u katta koptokka o'tar ekan. Mana biz birdan og'ridan boshlasin deb, katta koptokni, basketbol koptokni ichiga paxta tiqib berganmiz. To'g'risi. Keyin shug'ullansin bular deganmiz. Ularni qo'liga birdan Yevropa, haligi Afrikalarni futboli nima uchun rivojlangan? Ularda koptok yo'q. Shu paypoqda orasiga lattalarni tiqib, boshqani tiqib, paxtalarni tiqib, o'ynab shu darajaga erishgan. A bularni qo'liga birdan koptok berib qo'yasiz, mana o'zimiz futbolchilarga o'xshab tayyoriga mehnat qilib erishmagandan keyin to'qlikka shug'lik qiladi, o'zimizning futbolchilardan keyin o'ynamaydigan bo'lib qoladi-da. Unaqa bo'lmasin deyapmiz-da biz. Qani sizlarga ajratilgan koptoklar qani? Endi mana aytayapman-ku, bolalar shug'ullanyapti, o'ynayapti, yoryapti-da. Hozir yo'qmi maktabda bitta? Maktabda koptok yo'q, hozir shundan kamchilik to'g'risi. Nima edi bu? Koptok? Bilib turibman, mana bu tennis koptokcha demayapman. Bu haligi yaqinda musobaqa bo'ladi-da, rayonlar o'rtasida, maktablar o'rtasida. Sovg'aga qo'ygansiz-da? Yangi koptok bersak yaxshi-da bolalarga. Yangi koptokda o'ynagan boshqacha-da. Yate. Agar shu borku bitta yutuqlaringiz bo'lmasa edi, yomon yozib ketardi. Ha, yo, yutuqimiz ham bor, shundan gapiring, faqat minus tomonlarni ko'rmasdan. Viloyat bo'yicha 5ta tennis chempioni chiqdi. Sizlarning 4tasi ham maktablaringizdan chiqdi. Ha, xudoga shukr, g'ururlanadigan joylarimiz ham bor. Hech bo'lmasa tennis stolni tekinga qo'yibsiz. Katta rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana tennis stolni 2 soatga VIP-ga yuboring. Hamma pulim. Yo, bugun tekin foydalanib turinglar. Bugun ha, boring. Rahmat. Xo'p. Buni ham sabab bor-da. Xo'sh. Mana tennis stoli odamni psixologiyada shunday narsa borki, pul sarflab o'rganilgan narsa insonga ko'proq qop ketadi miyasiga deyiladi. Shu uchun bular mana yonidan pul sarflab qadriga yetadi. Shu uchun chempionlar chiqyapti. Biz maktabimizga shundoqqina berib qo'yganimizda bular dars bilan o'ra bo'lib umuman tennis ham o'ynamasdi. Shuning uchun pullik qilib qo'ydik-da, maqsadli sarflayapmiz pullarni. Endi bitta savolda. Sizlarda nima narsa tekin? Bizada maslahat tekin. Voya qarang, bo'lsa sizga bitta maslahat. Yo'q, maslahat emas. Taklif beray sizga. Xo'p, tekinga voya qarang. Nechta joyga borgansiz? Ko'rgansiz, maktablarimizni charchab kelgansiz. Ko'zlaringizdan ko'rinib turibdi. Ko'zlaringizning oldlari mana shu yerda bitta yaxshi qizdon kafe ochilgan. Ana shu kafega borib. Borib. Sho'rvachalardan, qiltanoq yo'q baliqchalardan. Shunday borib bitta abicha qilib olaylik, nasib bo'lsa. Keyin bafurcha tekshirasiz. Xo'p, birinchi tekshirish qosh yaxshi bo'lardi-da. Bitta cho'chib kelaylik, keyin tekshiramiz. Cho'chamizmi? Bitta cho'chaylik yuring. Xo'p. Tursin, shular. Tursin, bir piyola. O'zim olib olaman. Xo'p, bir piyola shunday choy. Qaytib kelamiz, tekshiramiz-da. Tekshiramiz. Bir piyola choy ichalik, siz ham och qolib ketgansiz. Nechta maktabga bordi shu paytgacha? Tekshirgan. Ey, yashang, yuring. Komissiya so'zi lotincha so'zdan olingan bo'lib, bir piyola choy ustida gaplashamiz degan ma'noni bildirar ekan. Bizda keyingi xabar. Yolg'izlikni ham plus taraflari bor ekan. Masalan, pista chaqib turganingizda hech kim sherik bo'lmaydi. Mazza. Asablaringizdan oladi. Azizlar, bitta iltimos. MCS'ni qanday blok qilsa bo'ladi? Rosa esimiz jo'nat, jonimga tegib ketdi boru. O'rmonlarga qo'nar oqshom, go'zaldir olam. Uxlanglar, bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshisida siz bilan yulduz bo'lmoqchi bo'lgan Usmon bo'ldi. Xullas kalom, bo'pti.